andijon tumanida jamoat tartibini saqlash aholi xavfsizligini ta'minlash huquqbuzarliklarni oldini olish hamda jinoyatchilikka qarshi kurashish borasida keng jamoatchilik bilan hamkorlikda profilaktik tadbirlar olib borilmoqda har bir mahallalarda obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida mahallalarda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda o'tkazilgan tadbirlar natijasida besh yuz o'n sakkizta jinoyatlarni fosh etilishi ta'minlanib jinoyat sodir etib tergov va sud organlaridan qochib yashiringan qirq olti nafar shaxslar ushlandi o'n bir nafar bedarak yo'qolgan fuqarolar topilib oilasiga topshirildi giyohvand moddalarni noqonuniy muomalasi bilan bog'liq o'ttiz ikkita holatlar aniqlanib to'rt yarim kilogramdan ziyod giyohvandlik vositalari olindi jinoyatlarning kelib chiqish sabablari ularni sodir etilishiga imkon bergan shart sharoitlarni bartaraf etish maqsadida olti yuzta jinoyatlar sektor rahbarlari ishtirokida muhokama qilindi o'tkazilgan profilaktik tadbirlar davomida ichki ishlar organlari hisobida turgan ikki ming yetti yuz ellik bir nafar shaxslarning bandligi ta'minlanib bir ming uch yuz olti nafariga moddiy yordamlar ko'rsatildi oilalarda ijtimoiy ma'naviy muhitni barqaror bo'lishiga erishish hamda huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish borasida sakkiz yuz o'n olti marotaba targ'ibot tashviqot tadbirlari o'tkazildi ayollarning turli tajovuz va huquqbuzarliklardan himoya qilish maqsadida ikki yuz yigirma nafariga himoya orderlari berildi yetmish yettita oilalar yarashtirildi uch yuz yigirma beshta oilalarning nizolari hal etildi shuningdek tig' profilaktik tadbirlari doimiy ravishda o'tkazilib kelinmoqda tadbirlar davomida bir yuz yigirma sakkiz dona sovuq qurollar olindi obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida huquqbuzarlik sodir etishga moyil va bundan jabrlanish ehtimoli yuqori bo'lgan uch ming bir yuz sakson to'rt nafar shaxslarning ro'yxatlari shakllantirilib ushbu ro'yxat asosida tegishli chora tadbirlar belgilanib mutasaddi idoralar bilan hamkorlikda tegishli chora tadbirlar amalga oshirilib kelinmoqda shuningdek turli masalalarda murojaat qilgan sakkiz ming olti yuz qirq bir nafar fuqarolarning 6998 nafarini muammolari bartaraf etildi 2023 yilning o'tgan 12 ikki oy davomida mutasaddi idora vakillari bilan hamkorlikda 325 ta nizolashayotgan oilalar o'rganib chiqildi buning natijasida 241 ta oilalar yarashtirildi 142 ta oilaning aliment bilan 31 ta oilaning uyga kiritish bilan 642 ta qirq mol mulk bilan bog'liq nizolar hal qilindi ko'chalar aholi gavjum joylar bozorlar savdo do'konlari aholi yashash xonadonlariga ikki ming uch yuz qirq bitta video kuzatuv kameralari o'rnatildi hurmatli yurtdoshlar bugun ichki ishlar organlari tomonidan amalga oshirilayotgan barcha say harakatlar xalqimiz tinchligi va xavfsizligini ta'minlash odamlar tinch yashashi uchun har bir mahallada xavfsiz muhit yaratish bo'yicha belgilab berilgan vazifalarni bajarishda barcha kuch vositalarni to'liq safarbar etamiz mahallalarni jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirish ijtimoiy muhim qatlam ya'ni voyaga yetmaganlar ayollar yoshlarni qonunga itoatkorlik ruhida tarbiyalashdek mas'uliyatli vazifani ado etishda barcha jamiyat vakillarining hamkorligi muhim ekanligini yana bir bor ta'kidlab o'tmoqchiman murojaatim yakunida mahallalarimizda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash jinoyatchilikni jilovlashda barchamiz bir bo'lib harakat qilsak albatta ko'zlangan maqsadimizga yetishamiz deb o'ylayman